Assalomu alaykum. Efirda Zamon informatsion dasturi. Studiyada boshlovchilar men Manija Bahriyeva va hamkasbim Otabek Tojiboyev. Assalomu alaykum. Bugun 3 may Butunjahon matbuot erkinligi kuni. Mazkur sana munosabati bilan yurtimizdagi barcha ommaviy axborot vositalarida faoliyat olib borayotgan hamkasblarimizni telekanalimiz nomidan samimiy muborakbod etamiz. Qayd etish joiz, sana munosabati bilan poytaxtimizda bugundan O'zbekiston elektron ommaviy axborot vositalari milliy assotsiatsiyasi hamda qator hamkor tashkilotlar bilan birga Yangi O'zbekiston, Yangi nigoh deb nomlangan keng qamrovli media haftalik start oladi. Bu haqda dasturlarimizning keyingi so'zlarda batafsil xabardor etamiz. E'tiboringizni Farg'ona viloyatiga qaratmoqchimiz. Ma'lumki, muhtoj oilalarga yordam berish, mushkulini yengil qilish, aholi muammolarini tezkorlik bilan hal qilishda joylardagi prezident xalq qabulxonalarining hissasi katta bo'lmoqda. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Xalq qabulxonasining Dang'ara tumani bo'limiga 7 nafar ishsizlardan murojaat kelib tushgan. Asosiy muammo esa ular pedagogika kollejida bilim olganlar. Turmush, bola tarbiyasidan so'ng ish izlab bir nechta tashkilotlarga borganlar, ammo hech biridan qoniqarli javob olmaganlar. Qizlik davrimda bog'chada ishlaganman. Turmushga chiqib kelib, bola tarbiyasi bilan mashg'ul bo'lib, endi yo'l masofa uzoqligi sababli ishsiz qoldim. Mehnat birjasiga murojaat qilib, xalq qabulxonasiga murojaat qilib, bo'sh ish o'rni bo'lsa ishga kiramiz deb nima qilodik. Bundan 4 oy yo'llangan murojaatga xalq qabulxonasi yechim topdi. Tumandagi 7-chi davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida bolalar soni ortib bordi. Shu sababli muassasa yoniga 90 o'ringa mo'ljallangan tez vaqtda konteyner bog'cha barpo etildi. Manzilda bolalar bilan ishlash uchun albatta tarbiyachilar kerak edi. Bu ishchilar esa xalq qabulxonasiga murojaat yo'llagan 7 nafar ayollar bo'ldi. Hozir oyligini ham surishtirdingizmi? Uni sizni qoniqtiradimi? Yo'lkiraysiz, sarqali. Yo'lkira qilmayman. Menga shunisi shu taraflari bilan ma'qul, chunki uyim shetda o'zi. Shuning uchun ham shetda tanladim, chunki o'zlar talash imkoniyatini berdi. Bordik, nima, yarmarkaga bordik, o'zlar ish o'rinlar ko'rsatdilar. O'z asli shetdan ish bo'lsa, o'zim xohlovdim. Keyin shaka kirdim, xolos. O'zingiz o'qigansiz? O'qiganman. Sohibsizmi? Qo'qon davlat pedagogika kollejini maktabgacha ta'lim yo'nalishini tugatganman. Dang'ara tumanining Targ'ov va mahalla fuqarolar yig'ini, Terakzor ko'chasi 4-chi uyda yashovchi Bahodir aka Qurbonov doim harakatda bo'lishni, oilasining kamchiliklarini to'ldirishni saydi. Ammo ikkinchi guruh nogironi bo'lgan akaning imkoniyatlari cheklangan. Onasidan qolgan uy ham ta'mir talab edi. Mutasaddilar ko'magi bilan uylar tartibga keltirildi. Tumandagi favqulodda vaziyatlar bo'limi bilan birgalikda hashar uyushtirilib, bu fuqaroni uyida obodonlashtirishlari olib borildi. Hozirgi kunda birinchi ta'mirdan chiqarish ishlari yakunlandi. Hozir ikkinchi etapdagi ishimiz bu fuqaroni uyini shifr qilib berish bilan ta'minlash bo'ladi. Biz mana shunday fuqarolardan har bitta 49 ta mahalla fuqarolar yig'ini bo'lsa, 49 ta mahalla fuqarolar yig'inida mana shunday ijtimoiy himoyaga muhtoj fuqarolarni joyiga chiqqan holda o'rganib, masalalari ijobiy hal etilmoqda. Maqsad ko'makka muhtoj oilalarga yordam berish, ularning mushkulini yengil qilishdan iborat. Ahror Ziyodov, Zafar Ismoilov, Zamon informatsion dasturi uchun Farg'onadan. Jamiyatimizda har xil xurmacha qiliqlarni qiladiganlar ham uchrab turadi. To'xtash mumkin emas yo'l belgisini qora bo'yoq bilan bo'yagan fuqaroga qanday chora ko'rildi? Voqea aslida qanday sodir bo'lgan edi? Barchasi haqida birozdan so'ng to'xtalamiz. Kecha ijtimoiy tarmoqlarda avtobus bekat yonida turgan ikkita yo'lovchini urib yubordi nomli video keng tarqaldi. Holat yuzasidan Tosh shahar trans xizmati aksiyadorligi jamiyati axborot xizmati rasmiy ma'lumot berdi. Joriy yilning 28 aprel kuni soat 13:45 atrofida 86 sonli yo'nalishda harakatlanuvchi haydovchi avtobusni boshqarib borayotgan vaqtda yurak-qon tomir jarrohlik klinikasi bekatida unga nisbatan oldinda ketayotgan transport vositasi keskin to'xtab qoldi. Qolishi natijasida avtobusni o'ngga burgan va bekat yonida turgan ikkita piyodani turtib yuborgan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, jabrlanuvchi piyodalarga yo'l transport hodisasi oqibatida yengil tan jarohati yetkazilgan va ular 16-chi tez tibbiy yordam ko'rsatish shifoxonasiga yetkazilib, tez tibbiy yordam ko'rsatilgan. Ayni paytda jabrlanuvchi piyodalarning ahvoli yaxshi ekanligi aytilmoqda. Hozirda ushbu huquqbuzarlikni amalga oshirgan avtobus haydovchisiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 133-chi moddasi alomatlari mavjudligini inobatga olib, ma'muriy ish qo'zg'atilgan hamda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.
Dasturimiz davom etadi. Tabiiy gazdan foydalanishda xavfsizlik qoidalariga rioya qilish, mavjud gaz uskunalarini texnik sozligini ta'minlash muhim ahamiyatga ega. Chunki ushbu tartib qoidalariga rioya qilmaslik aksariyat hollarda turli darajadagi ko'ngilsizliklarga sabab bo'lishi mumkin. Bunday holatlarning oldini olish esa doimiy e'tiborda turgan masalalardan biridir. Navbatdagi lavhamizda muxbirimiz Sevara Rahmagullayeva Urganch shahar gaz ta'minoti bo'limining iste'molchilar servis xizmatini ko'rsatish xodimlari faoliyati haqida batafsil hikoya qiladi. Urganch shahrida 42515 ta xonadon tabiiy gazdan foydalanadi. Ushbu xonadonlar ayni kunlarda zamonaviy gaz hisoblash uskunalari bilan ta'minlanmoqda. Ma'lumki, har qanday sohada belgilangan tartib-qoidalar mavjud. Xususan gaz ta'minotida foydalaniladigan turli jihozlar, gaz plitasi, hisoblash uskunasi, isitish qozonlari kabi qurilmalarning nosozligi yoki ulardan bilib-bilmay foydalanish ayanchli oqibatlarga olib kelishi mumkin. Shu bois hududlardagi gaz ta'minoti bo'limlarining servis xizmat ko'rsatish xizmati langarlari aholi xonadonlarida bo'lib, gaz jihozlarining sozligini doimiy nazorat qilib bormoqdalar. Bu esa iste'molchilar xavfsizligini ta'minlash barobarida aholiga ko'rsatilayotgan xizmat sifatini yanada oshirishga zamin yaratadi. Gaz idorasi tomonidan chilangar ustalarimiz keldi. Endi har bir xonadonga kirib, xavfsizlikni ko'rib, nosozlikda bo'lsa tuzatib turibdilar. Bizlarning telefon nomerlari bor, kerak bo'lsa hammasini ko'chama-ko'cha yuritdilar qarab. Urganch shahrida ayni kunga kelib 7344 ta xonadon xatlovdan o'tkazilib, isitish qozonlariga 3000 dan ziyod energiya tejamkor garelkalar o'rnatildi. Tabiiy gaz yetkazib beruvchi quvurlarning holati o'rganilib, nosoz jumraklar ta'mirlandi. Bu ishlar kuz-qish mavsumi oldidan va mavsumdan keyin doimiy nazoratga olinishi ta'minlangan. Mutaxassislar bu borada targ'ibot ishlarini yo'lga qo'yib, eslatma va bukletlar orqali tushuntirish ishlarini olib bormoqdalar. Chilangarlar tomonidan berkitilgan hududlarda gaz jihozlari, gaz plitalari, isitish qozonlari su içiş kazanları, cümlekleri, revizya profilaktik işleri kılmakta. Maksat, is gazıdan zaharlanış, gaz sızıp çıkışını aldığını alış, gaz sızıp çıkış halatları anıklanan takdirde avariya dispeçerlik hizmeti 24 saat işlep durdu. Soha xodimlari joylarda nosoz gaz asboblarini o'z vaqtida ta'mirlamaslik yoki undan o'z bo'shimchalik bilan foydalanish gaz sizib chiqishi oqibatida yuzaga keladigan yong'inlar yoki is gazidan zaharlanish kabi ko'ngilsiz holatlarga sabab bo'lish haqida targ'ibot tadbirlarini ham o'tkazmoqdalar. Nafaqat gaz ta'minot sohasida, balki yo'llarda ham belgilangan qoidalarga amal qilish turli ko'ngilsiz holatlarning oldini oladi. Bejiz yo'llar mavzusiga to'xtalmadik. Navbatdagi lavhamizning qo'shtirnoq ichidagi qahramoni sodir etgan qilmishni ko'rgan, eshitgan ko'pchilikda hayron qoldirishi aniq. Fuqaro to'xtash mumkin emas yo'l belgisini qora bo'yoq bilan bo'yaydi va ushbu holatni videoga oladi. Xo'sh, uning maqsadi nima edi va unga nisbatan qanday chora ko'rildi? Bular haqida batafsil navbatdagi lavhada. E'tibor qaratayotgan bo'lsangiz, bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda tez-tez asossiz voqealiklar to'g'risidagi xabarlar tarqalishi uchrab turibdi. Bu kabi holatlarning asosida yoshlarning tarbiyasidagi bo'shliq, qiziquvchanlik yotganini ham inkor eta olmaymiz. 23 yoshli fuqaro Jamshid ham O'zimxon Ko'lamkam maydon qabilida ish tutib, Guliston shahridagi to'xtash mumkin emas belgisini qora bo'yoq bilan bo'yab, gulistonliklar to'xtashi mumkin emas belgisiga qarshi shunday kurashmoqda nomi ostida video tarqatdi. O'zining bu nojo'ya xatti-harakati bilan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183, 195 moddalarida nazarda tutilgan huquqbuzarlikni sodir etgan. 40 chegaralangan belgini ustiga to'xtash mumkin bo'lmagan naklaykasini yopishtirib, kraska bilan sepib bo'yab tasvirga olganman. Instagramdagi videom tarqalib ketdi. U noto'g'ri ish qilganimni tushunib yetdim. Qilgan ishimdan pushaymonman. Xalqimizda topib aytilgan bir naql bor. Buzoqning yugurgani somonxonagacha. Jamshid ham bu qilg'ilik bilan uzoqqa bora olmadi. Sirdaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlarining tezkorligi tufayli huquqbuzarlik sodir etgan bu shaxsning qilmishi o'z vaqtida fosh etildi. Mazkur ma'muriy ish jinoyat ishlari bo'yicha Guliston shahar sudida ko'rib chiqildi. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183 moddasida nazarda tutilgan buzoqning sodir etgani tayinli deb topilsin. Buzoqga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183 moddasi bilan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Sud qaroriga ko'ra, bu kimsa O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183 moddasida ko'rsatilgan huquqbuzarlikni sodir etganlikda aybdor deb topilib, unga nisbatan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi qo'llanildi.
Yo'llarda uchragan har bir belgining o'z vazifasi bor. Ular ko'chalarda harakatlanishni tartibga soladi yoki yo'nalishlarga, manzillarga ishora qiladi. Ularga nisbatan yuqoridagi kabi xatti-harakatlar esa qonunchiligimizga nisbatan hurmatsizlikdir. این o'zgacha qo'lgul aslida. U bunyod etgan ishlar agar ijobiy bo'lsa, unga maqtov, ehtirom olib keladi. Qolaversa, xalq orasida ham o'zgacha hurmatga erishadi. Kulol loydan san'at asari yaratar ekan, unda bor mehr muhabbati bilan birga ichki kechinmalari ham aks ettiradi. O'zbekiston xalq ustasi Qudrat Asrorovning esa har bir ijodiy ishi bir olam. Ijodkor bilan muxbirimiz Behzod Qodirov yaqindan suhbat qurdi. Ekranda jilolanayotgan beqiyos san'at asarlarini ko'rib, usta hunarmandning qo'llari sehrli deysan beixtiyor. Sherobod zamini bag'ridan olingan ona tuproq loyidan yaralgan ushbu ijodiy ishlar o'zbek kulolchilik san'atining noyob durdonalari sanaladi. Aytishlarga qaraganda ijodkorga ilhom tunda kelar ekan. Surxondaryo viloyatida o'zining san'ati bilan dong taratgan O'zbekiston xalq ustasi Qudrat Asrorov ham ayni damda tun chog'i bo'lishiga qaramasdan o'zining ustaxonasida ijod bilan band va biz ham ijodiy guruhimiz bilan u kishining xonadoniga keldik va yaratgan san'at asarlari bilan yaqindan tanishni maqsad qildik. Shoir yozuvchilarni qalam tutishga chorlovchi ilhom parilari menga ham kutilmagan paytlarda kelib qoladi degan qahramonimiz ko'proq kitob o'qiydigan va she'riyat olami bilan oshno tutingan ijodkorning yanada kengroq mushohada yuritishi, shuningdek fantaziyasi ham boyib borishini alohida ta'kidlab o'tdi. Men kulolchilikka 4 yil ishlaganman. Birinchisi mana bu idishlarni nima qilish, rasmlash, marosh bo'ladigan bo'lsa, nimalar naqshlar. Ikkinchisi mana haykalchalar bo'lgan, plus kelganda Yemanov ishlar kelgan, u ko'p kitob o'qiganman, chunki kelaveradi-da, she'riyat. Ishlayapman, bo'lmaydi. Oxir mana shu nuqtaga yetib to'xtadi-da. Buni ishlash jarayoni texnikasi shu 5-6 marta buzasiz, optalasiz, oylab ko'rgingiz kelmay ketadi. Yoki qishda sovuq kunlarda ham ishlab o'tardim, xonada muz bo'lib o'tardi suv. Sezmat edim shu ishlatgan jarayonni. Shu kelardi-da, keyin chiqib ketayotganda 1-2 kun ichkinangi ko'rib O'zim yasadimmikanman shuni dedim. Biz endi birta mana bu loy bilan chegaralanib qolmaymiz. Biz betondan ham qilamiz, kerakda bronzadan ham qilamiz. Qudrat aka har bir asari ustida yillab bosh qotirar ekan. Shu boisdan ham har bitta naqshi o'z ma'nosiga ega bo'ladigan bu ijodiy ishlar san'at ishlavandalari tomonidan yuqori baholanadi va bugungi kunga qadar o'zining minglab muxlislariga ham ega bo'lgan. Asarlari orasida esa tungi chiroq vazifasini o'taydiganlari ham bor. Bu tungi chiroqlar har xil yasalgan. Tomchiga qo'yib qo'ygan. Kim ertalab olib qo'ygan. Ha, mana Qudrat akaning yana qo'nibdi. Nimalar qo'nibdi deb gap qo'y. Bu tungi chiroqlar ko'p yasagan. Usmon Azim O'zbekiston xalq shoirini uyiga turibdi. Ozarbayjonga ketgan, Gruziyalarga ham ketgan, sharmob ketishgan. Qirmizda 2500 yillik ishlagan, shunda Ozarbayjonga olib ketishgan. O'zbekiston xalq ustasi Qudrat Asrorov tomonidan yaratilgan san'at asarlarining barchasida olam-olam ma'no aks ettirilgan va ularning o'z nomi bor. Siz tasvirlarda ko'rib turgan mana bu san'at asarining nomi Surxondaryo deb nomlangan ekan. Aytishlariga qaraganda Surxondaryo deb nomlanishiga sabab mana bu tasvirlardagi shakl Jarqo'rg'on minorasini anglatadi va mana bu ko'rinish esa Surxon ayoli aks ettirilgan. Millatning milliy qiyofasini belgilashda uning hunarmandchiligi alohida o'ringa ega. Bizning esa kelgusida Sherobod kulolchilik maktabini ochib, yosh avlodga ham o'z hunari sirlarini o'rgatishni maqsad qilgan Qudrat Asrorovga o'xshagan mamlakatni dunyoga tanitadigan usta hunarmandlarimiz bor ekan, xalqimiz madaniyati uzoq yashaydi. Bekzod Qodirov, Xolmat Nematullayev, Zamon informatsion dasturi uchun Surxondaryodan tayyorlandi. Dasturimizni xalqaro maydonda sodir bo'layotgan eng so'nggi yangiliklar sharhi bilan davom ettiramiz. Livan poytaxtidagi portdan 59 ta konteynerga solingan kimyoviy moddalar olib chiqilmoqda. Germaniya Federal Respublikasi ko'rsatayotgan yordam doirasida bu moddalar Germaniyada utilizatsiya qilinadi. Yana 15 ta konteyner esa joyida zararsizlantiriladi. Shunday qilib, port ko'payganlardan buyon saqlanib kelayotgan zararli va portlovchi moddalardan xoli bo'ladi. Germaniyaning Livandagi elchisining aytishicha, bu tozalashning birinchi bosqichi. O'tgan yilning 4-avgust kuni Bayrutda 2,5
ming tonna amiak silitrasi portlashi oqibatida 200 ga yaqin odam halok bo'lgan edi. Ko'plab uylar va avtomobillar zarar ko'rdi. Amiak silitrasi 2014-yilda bojxona xodimlari tomonidan musodara qilingan va shundan buyon omborda saqlanayotgan bo'lgan. 4 oydan beri birinchi martta Savona portidan Italiyaning kruiz kemasi yo'lga chiqdi. Kruiz sayohatlari o'tgan yilning dekabrida koronavirus infeksiyasining ikkinchi to'lqini tufayli taqiqlangan edi. Sanitar talablarni deb yo'lga chiqqan kema sig'imining yarmiga teng yo'lovchilarni oldi. O'tgan yilning mart-sentyabr oylarida kruiz biznesi daromadi 64 milliard yevroga tushib ketdi. 518 ming xodim ishini yo'qotdi. Suzib ketishdan oldin ekipaj a'zolari 2 hafta karantinda o'tirdi. Ekipaj a'zolari ham yo'lovchilar ham bortga chiqish uchun salbiy natija bergan koronavirus testini ko'rsatishdi. Shotlandiyada 6-may kuni parlament saylovi bo'lib o'tadi. Asosiy siyosiy masala mustaqillikka munosabat. Shotlandiyaning birlashgan qirollik tarkibidan chiqishi va qolishi tarafdorlari saylovoldi mitinglarni o'tkazishdi. Qirollik tarkibida qolish tarafdorlari pandemiya sharoitida birdamlik zarurligini aytishmoqda. Shotlandiya karantin choralari bo'yicha qaror qabul qilishda nisbatan mustaqil. Bu yerda cheklovlar Angliyadan 2 hafta o'tib, 26 aprelda olib tashlandi. Endi shotlandiyaliklar birlashgan qirollik hududi bo'ylab erkin harakatlanishi mumkin. Crew Dragon kosmik kemasi xalqaro kosmik stansiyaning 4 nafar astronavti bilan yakshanba tunida muvaffaqiyatli qo'ndi. Parvoz 6,5 soat davom etdi. Bu Amerika kemasining 1968-yildan beri birinchi marta tunda suvga qo'nishi ekani aytilmoqda. Bundan tashqari gap SpaceX xususiy kompaniyasining NASA bilan shartnomasiga ko'ra doimiy boshqariladigan missiyasi haqida. Kema bortida 3 nafar amerikalik va 1 nafar yaponiyalik astronavt bo'lgan. Ular 6 oy davomida orbitada bo'lishgan. Crew Dragon birinchi tijoriy boshqariladigan apparat bo'lib, u xalqaro kosmik stansiyaga ekipaj va yuk yetkazib berish uchun ishlab chiqilgan. Hozir kosmik stansiyada 7 kishilik ekipaj ishini davom ettirmoqda. Berlinning Yevropa san'ati muzeyi Gambolt forumi Afrikadan olib kelingan xazinani ko'paytirmoqchi. Gap Benin bronzasi haqida. Bu buyumlar bir necha asr oldin Benin qirolligi saroylarini bezagan. Qirollik zamonaviy Nigeriya hududida joylashgan. San'at asarlari 19 asr oxirida britaniyalik kolonnachilar tomonidan olib kelingan. To'plam 1000 ga yaqin yozuvli tayoqchani o'z ichiga oladi. Hozir ular xususiy kolleksiya va muzeylarda saqlanadi. Shundan 500 tasidan ortig'i Berlinda. Afrika mamlakatlari merosini qaytarish haqida o'tgan yili qora tanlilar hayoti ahamiyatli harakati doirasida gapira boshladi. Shu yilning mart oyida Britaniya muzeyi ham qimmatbaho buyumlarni tarixiy vataniga qaytarish ehtimoli haqida gapira boshladi. Benin bronzasining 200 ga yaqin artefakti u yerda saqlanadi. Butun dunyo pravoslav xristianlari asosiy diniy bayram Pasxani nishonlashdi. Pasxa ibodatlari barcha pravoslav cheklovlarda amalga oshirildi. Jumladan, Istanbulda Konstantinopol patriarxi Varfolomey, Afinada Ellada Cherkova arxiyepiskopi Ireneum II marosimga boshchilik qildi. Rossiyada Moskva va butun rus patriarxi Kirill Xalaskor Iso ehromidagi ibodatga boshchilik qildi. Patriarxning ta'kidlanishicha, bu yilgi ibodatda odamlarning ishtirok etayotgani uni quvontirdi. Uning aytishicha, pandemiya jamiyatga bir necha dars berdi. Ana shu ma'lumotlar bilan dasturimizga yakun yasaymiz. E'tibor uchun tashakkur. Yana efir orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.